Yani aniq integralga dair quyidagi misallarni ko'rib chiqamiz. Birinchi misal. Integral 0'dan 2π gacha modul sinus x dx ni hisoblaymiz. Bizga ma'lum sinus x ning grafigi 0-2π oralig'idagi grafigi mana bu ko'rinishda. 0π 2π. Nur pi aralığında sinus müsbat, pi 2 pi aralığında ise sinus x manfi. Şu sebeple biz bu integralini iki integralge ajratamız. İntegral 0'dan pi geçe, modul sinus x dx, integral pi'den 2 pi geçe, modul sinus x dx. Nur pi aralığında sinus müsbat bölgedeki sebeple birinci integral sinus x dx geteyim. 0'dan pi geçe. Çünkü müsbat, eğer a müsbat olsa ve katıya geteyim 0 olsa modul a geteyim. A'nın özü geteyim burada. Eğer a manfi olsa o halde modul a geteyim, minus a geteyim burada. Bu şundan faydalanalımız. Yani ikinci aralığında, bana bu aralığında sinus x manfi. Manfi şu sebeple modulunu taşlar biz bu yerge minus sinus x deyip yazalımız. Ve minusunu integral aldı gibi yazıp bana bunu deyip. Pi'den 2 pi geçe. Sinus x dx'ini hasıl kılalımız. Ya da bu integrallarını hesaplayalımız. Teng. Sinus x'ning boshlanish funksiyasi minus cosinus x ga teng. 0 dan pi gacha. Va bu yerda ham minus cosinus x minus bilan plus bo'lib ketadi. 0 pi dan 2 pi gacha. Teng. X ning o'rniga pi yozsak cosinus pi minus 1 minus bilan plus 1 bo'ladi. Minus bu minus bilan plus bo'ladi. Cosinus 0 1 ga teng. Plus cosinus 2 pi 1 ga teng minus cosinus pi minus 1 ga teng. Demak 1 2 3 4 ga teng bo'ldi. Shunday qilib mana bu integralning javobi 4 ga teng ekan. Keyingi misolga o'tamiz. Yani dastlab derecenin düşürüşten formülasından faydalanalımız. Bana bu formüladan faydalanalımız. Cosinus kvadrat alfa deyin. 1 plus cosinus 2 alfa. Taksım 2. O cosinus 4. derecede 5x. Bunu dastlab biz cosinus kvadrat 5x'nin kvadratı de bulamız. Bu ham deyin. 1 plus cosinus ana endi ichkaridagi mana cosinus kvadrat 5x ga mana bu formulani qo'llaymiz. Cosinus 10x taqsim 2 ekanini hosil qilamiz. Kvadratda. A plus b ni kvadrat formulasi ko'ra hosil qilamiz suratda. Teng. Demak 1 qo'shuv 2 cosinus 10x plus cosinus kvadrat 10x taqsim 4. Bu ham teng. Bu yerda mana bu cosinus kvadrat 10x ga yana shu formulani qo'llaymiz. 1 taqsim 4 qavsi ichida 1 plus 2 cosinus 10x qo'shib 1 taqsim 2 1 plus cosinus endi 20x bo'ladi. Endi 1 taqsim 2 ni qavsini tashqariga chiqaraylik. 1 taqsim 8 bo'ladi bu yerda. 2 qo'shib 1 3 bo'ladi. 2 ko'paytirib 2 4 cosinus 10x qo'shib cosinus 20x. Shunday qilib cosinus 4-chi darajada 5x mana bu ifodaga teng ekan. Endi bu ifodani 0 dan pi gacha integrallaymiz. Mana shu yerni o'zida yozaman. Integral 0 dan pi gacha dx. Va birinchi o'zgarmasdan 3 taqsim 8 ning integrali
teng 3 taqsim 8 x 0 dan 1 gacha. Biliyoruz. Bu yerda 4 taqsim 8, ya'ni 1 taqsim 2. Kosinus 10 x ni integrali. Sinus 10 x taqsim x oldidagi koeffitsient 10 ga bo'lamiz. Biliyoruz. Kosinus 20 x ni integrali. Bu yerda 1 taqsim 8 ham bor. Sinus 20 x taqsim 20. Va mana bu yerda 0 dan pi gacha, bu yerda ham 0 dan pi gacha yozamiz. Va birinchisida x ning o'rniga pi qo'ysak, 3 pi taqsim 8. X ning o'rniga 0 qo'ysak, 0 bo'ladi. Sinus 10 x, x ning o'rniga pi qo'ysak, sinus 10 pi 0 ga teng. 0 qo'ysak, sinus 0 0 ga teng. Bu yerda sinus 20 pi 0 ga teng. X ning o'rniga 0 qo'ysak 0 ga teng, demak qolgan hadlari 0 bo'lib ketar ekan. Shunday qilib javob 3 pi taqsim 8 ekan. Ikkinchi integralning javobi 3 pi taqsim 8. Mana navbatdagi misolga o'tamiz. Bu yerda fx funksiyasining ko'rinishi quyidagicha. A ko'paytiruv cosinus px taqsim 2 plus b. F' bu funksiyani xoslasa x barobar 1 da 1 butondan 5 ga teng. Fx funksiyani 0 dan 2 gacha integrali 3 ga teng. A va b koeffitsientlarini toping. Xo'p, topamiz. Bu koeffitsientlarni topish uchun biz dastlab mana bu formuladan, mana bu tenglikdan foydalanamiz. Buning uchun bizga fx funksiyani xoslasi kerak bo'ladi. F'x teng xoslasi A ko'paytiruv cosinus ning xoslasi minus sinus px taqsim 2 ko'paytiruv, ya'ni px taqsim 2 ning xoslasi p taqsim 2. B ning xoslasi 0 ga teng. Bu xoslasini oldik. Endi x ning o'rniga 1 qo'yamiz. Demak, minus a taqsim a p taqsim 2 ko'paytiruv sinus pi ko'paytiruv 1 taqsim 2, ya'ni pi taqsim 2 teng 1 butondan 5, ya'ni 3 taqsim 2. Va bu yerda sinus pi taqsim 2 1 ga teng ekanini biz bilamiz. Bu holda bundan a ni topa olamiz. A teng, hop, ikkilarni ham qisqartirib olaylik, minus 3 taqsim pi. Demak, koeffitsientlardan biri a ni topdik. Endi b'ni topamiz. B'ni topish uchun biz mana bu tenglikdan foydalanamiz. Hop, a'ning o'rniga minus 3 pi 3 taqsim pi'ni qo'yib, buni integrallaymiz. Integral 0 dan 2 gacha fx, ya'ni a'ning o'rniga minus 3 taqsim pi yozamiz. Kosinus px taqsim 2 plus b dx teng 3 ga. Mana bu tenglikdan foydalanamiz endi. Bundan b'ni topamiz. Va birinchi hadning integrali, minus 3 pi 3 taqsim pi o'zgarmas ko'paytiruvchi integralni tashqariga chiqarib turamiz. Buni integral deymiz. Uni integrali sinus px taqsim 2 ko'paytiruv. Ya'ni pi taqsim 2 ga bo'lamiz. Ya'ni 2 taqsim pi ga ko'paytirib qo'yamiz. Qo'shuv 0 dan 2 gacha b ning integrali b o'zgarmas son, shuning uchun 2b bo'ladi. Teng 3 ga. Va mana bu yerda 0 dan 2 gacha 0 dan 2 gacha x ning o'rniga 2 qo'ysak, 2 pi taqsim 2 sinus pi 0 ga teng. X ning o'rniga 0 qo'ysak, 0 ga teng. Demak, bu yerdan biz 2b teng 3 ekanini hosil qilamiz. Ya'ni b teng 3 taqsim 2. Shunday qilib a va b'larni topdik. A minus 3 taqsim pi ga teng, b 3 taqsim 2 ga teng ekan.